Ekologiya asrash bugungi kundagi eng dolzarb masalalardan. Davlatimiz rahbari raisligida 29-yanvar kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bu boradagi aniq vazifalar belgilab berildi. Yirik sanoat korxonalarida zamonaviy chang gaz tozalash uskunalarini o'rnatish, qurilish materiallari, energetika, metallurgiya korxonalari tomonidan 5 gektardan yashil belbog' yaratish, jami 10 million tub daraxt ekish bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Hozirgi sharhimiz shu mavzuda. Tabiat, sanoat va transport. Har uchala yo'nalish barqarorligini ta'minlashdagi oltin oraliqni saqlab qolish bugunning dolzarb masalasi. Tahlillarga ko'ra, yurtimizda bugungi kunda sanoat korxonalari va avtomobillardan yiliga 2 million tonnadan ziyod zararli moddalar atmosferaga chiqarilmoqda. Ayni ko'rsatkichning o'ziyoq bugun ekologiyaga jiddiy e'tibor qaratishlikni talab etadi. Joriy yilning 1-aprelidan har bir hududning havo, suv va atrof muhitini ifloslanish darajasiga qarab tuziladigan reytingi joriy qilinadi. Toshkent va Nukus shaharlari, viloyat markazlari hamda sanoatlashgan 20 ta tumanda avtomatik havo monitoringi stansiyalarini o'rnatishga start beriladi. Yurtimizda ekologiya sohasida bugungi kunda juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Shu bilan birgalikda mavjud kamchiliklarni bartaraf etish sohasida har bir hududlarga alohida topshiriqlar berildi. Yil yakunigacha har bir hududlarda ekologik reytingi, ya'ni atmosfera havosini ifloslanish, amalga oshirgan ishlar bu yo'nalishdagi, suv yo'nalishida, yer hamda boshqa yo'nalishlardagi reyting darajasi ishlab chiqiladi dedi. O'sha hududda ekologik sohasida amalga oshirilgan ishlar ularni bugungi kunda olib borayotgan natijalari va o'sha hududlarni pasportlari. Ya'ni pasportida har bir korxonani o'zini o'sha atrof muhitga bo'lgan ta'sir darajalari belgilab boriladi. Bu reytinglar hozir ishlab chiqiladi va belgilanadi. Ahamiyatli masalalarning biri har bir kesilgan terektning o'rni 100 terektni nalda yig'ib qo'yish masalasi. Buning hammasi ekologiyalik jihatdan yaxshilatuvga qaratilgan bir ulkan amallar bo'lib hisoblanadi. Albatta, xalqaralik Aral dengizi innovatsiya o'rayida o'zini belgili vazifalarni belgilab oldi. Alternativ energiyalardan, quyosh energiyasidan foydalanuv, shamol energiyasidan foydalanuv bo'yicha dasturlarni amalga oshirib atribmiz. Laboratoriyalarimiz yer ham suvni analiz etadigan, havoni analiz etadigan tag'i bir yetishkinchiliklarimizning biri o'simliklarning tuxumlarini uzoq muddatga saqlab diversifikatsiya masalalarini o'zimizning ulusimizda qo'shib olib hisoblanadi. Hududlarda yashillik darajasini oshirish va ishlab chiqarish tarmoqlarining zararlarini kamaytirish maqsadida joriy yil qurilish materiallari, energetika, metallurgiya korxonalari tomonidan 5 gektardan yashil belbog' yaratilib, jami 10 million tub daraxt ekiladi. Shuningdek, kelgusi 5 yil davomida Toshkent shahri va unga tutash Toshkent viloyati tumanlarida 3000 gektar yashil belbog' va 200 gektar yashil bog'lar tashkil qilinadi. Respublikamizda yashillik darajasini shu paytga qadar bu 21 yilda o'rtacha 8% ni tashkil qilgan bo'lsa, biz 2030 yilga qadar borib, bu 30% ga yetkazish yirik shaharlarda 30% ga yetkazish nazarda tutilgan. Ohangaron tumanidagi 23 gektarlik chiqindi poligonni va hamda Yangiyo'ldagi 37 gektar chiqindi poligonida yashil bog'lar barpo qilinadi. Bir tub daraxt 1 soat ichida 8 kg karbon angirdini yutadi. 6 kg'ga yaqin esa kislorod chiqaradi. Shuni o'zidan kelib chiqadiki, bu agar bu daraxtzorlarimiz, yashil makonlarimiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha bizga atmosferadagi zararli moddalarni ushlab qolish va kislorod bilan boyitish imkoniyati oshadi. Biz maqsad qilganmiz Toshkent shahrini yashillik darajasini 28% ga ko'paytirish. Ya'ni biz yashil bog'lar yaratishimiz kerak, yashil jamoat parklari yaratishimiz kerak, yashil aleyalar yaratishimiz kerak. 2023 yilda yashil makon doirasida 1 million 600 ming daraxt va butun ko'chatlari tizimli ravishda Toshkent shahriga ekildi. Har bir tumanda vazirlik va idoralar bog'lari yaratildi. Davlat rahbari shuningdek yana bir jihatga alohida e'tibor qaratdilar. Toshkent viloyatida tutashgan hududlarda yashil belbog'lar yaratildi. 175 gektar yer maydonlarida yashil belbog'lar yaratiladi. Ya'ni yoshi 5 yildan kam bo'lmagan yirik daraxtlar ekiladi va ushbu yashil belbog'lar kirayotgan chang bo'ronlarini oldini olishga yordam beradi. Belgilangan vazifalar doirasida transport vositalaridan chiqadigan zararli gazlar masalasiga ham bosqichma-bosqich yechim topish choralari ko'riladi. Xususan Toshkent shahri jamoat transportini elektr va gazga o'tkazish, metro vagonlari sonini oshirish choralari ko'riladi hamda aholini elektromobillarga o'tishini rag'batlantirish tizimi joriy qilinadi. Belgilab berilgan topshiriqlar yana bir xursand bo'ladigan tarafi asosan shu
Ay 80 benzin, markali benzin de mana 25-yilgacha yılgacha taqiqlash. Hozirgi kunda atmosfera havosiga tashlanayotgan jamiki tashlamani hisobini oladigan bo'lsak, bu tashlamalarda respublikamizda o'rtacha 40% avtotransport vositalarining hissasiga to'g'ri kelyapti. Endi ay 80 markali benzinlardan foydalanish nimasini kamaytirishimiz oqibatida zararli bo'lgan tashlamalarni ham, ya'ni 40% tashlamalarni ham keskin o'zgarishga olib keladi, tashlamalar miqdori kamayishiga. Elektromobillarga o'tish tizimini ham aytib o'tdilar. Bu yerda ikkita foydali tarafini ayta olaman. Bittasi tashlamalarni umuman yo'qligi, ikkinchisi shovqin miqdorini kamaytirishi. Ya'ni shovqin ham borib-borib odamlarga salbiy ta'sir ko'rsatib, ularni ham sog'lig'iga ta'sir ko'rsatishni boshlaydi. Ekologik soflikni ta'minlash maqsadida barcha zaruriy choralar ko'riladi. Bunda yirik sanoat va sement korxonalarida zamonaviy chang gaz tozalash uskunalari o'rnatiladi. Toshkent shahrida atmosfera havosining sifat ko'rsatkichini doimiy e'lon qilib boradigan tablo va monitor o'rnatiladi. Hozirgi kunda jamoatchilik fikri muhim faktor hisoblanadi. Davlatimiz rahbari shuni aytib o'tdilar. Har bir mana tumanimizda kamida 3-4 ta atmosfera havosini o'lchaydigan monitor tablolar o'rnatish masalasini qo'ydilar. Men o'ylaymanki, ushbu tadbirlar mana fuqarolarimizni atrof muhitga bo'lgan, tabiatga bo'lgan munosabatlarini ijobiy tomonga o'zgartiradi degan umiddaman. Diqqatlisi, O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturida ham mazkur ishlarni yanada jadallashtirish belgilangan. Unga muvofiq 2024-yilda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kamida 200 million tub manzarali va mevali daraxt hamda butalar ekish, respublika doirasida 444 ta yashil bog'lar barpo etish nazarda tutilgan. Shuningdek, Toshkent shahrida oyning 1 ish kunida avtomobilsiz kun jamoatchilik loyihasini amalga oshirish va qator vazifalar belgilangan. Ahamiyat bering, mazkur ishlar amalga oshirish yoki unga o'z fikringizni qo'shimcha qilish uchun 3wuzbekiston2030.uz va regulation.gov.uz veb-saytlari orqali takliflaringizni qoldirishingiz mumkin.